Mənə əziz abunəçilərim, mənə Pavloniya daraxtını Toshkentdə alıb gətirilən o şey işlənməyən xomaşığı. Mənə işləyə biləyibiz. Mənə qullarımdan doğruluq akamızdan qullarımdan mənə çıxırayıbız. Mənə qarağınız Pavloniya daraxtından o şey brusudan çıxıbdı. Bittə-bittə material çıxıbdı. Mənə yaxınroq olanda krupnik olanda mənə görürsüzlər. Çiraylı taxta, proş müstahkem, yengil, lakin asosisi müstahkem. Judayam müstahkem, ishonchli. Xo'p, bu materiallardan bizlar asosan şu mebellar, stol, stulxon taxtalar, shaxmatli doskalar qilsa ham bo'ladi. Qur'on kitobchalari o'qiydigan taxtachalar, ko'p narsalar qilsa bo'ladi, doskalar qilsa bo'ladi, fanerlar, juda ko'p narsalar qilsa bo'ladi. Shu qurilish materiali sifatida ko'p stroykalarda, qurilishlarda ichki tashqi fasadlarga ishlatsa bo'ladi. Juda ham mustahkam material Pavloniya. Bu 7-8 yil davomida shu o'stirilib, parvarish qilinib, tayyorlanadigan material hisoblanadi. Bu asosan chetdan keltirilgan, buni vatani Bolgariya mamlakati hisoblanadi. Ushbu materialda shu bizlarning Bulung'ur tumanida joylashgan shu akamizning ismlari nima edi? Baxtin aka. Baxtin aka yetishtiribdi. Navbahor mufiyida joylashgan shu Baxtin akamiz o'zini shu dalasi bor, o'sha dalasida shu ko'chat darajasidan to mana shu holatgacha olib keladi. Buni endi Toshkentdan abrazi sifatida olib kelgan. U kishini ko'p yetishtirgan daraxtlari shu bolarlik, shu nimalik paytidan shu sotib yuborilgan. Juda katta daromad ko'rilgan. Xo'p, mana ko'rib turibsizlar. Sifatli daraxtda bu. Sifatli, juda ham sifatli daraxt. Uzoq vaqt chidamlida bu. Uzoq vaqt shu suvda qolishiga qaramasdan o'z holatini yo'qotmagan, o'z sifatini yo'qotmagan. Yaxshi daraxt. Tavsiya qilamiz barchalaringizga adres Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahri, Navbahor mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Baxtin aka, o'zimizning akamiz. Akamizning telefon nomerlarini videoning opisaniyasiga qoldiraman. Kontaktlarini bemalol telefon qilib, kimga qiziq bo'lsa, telefonlashib, shu yetishtirayotgan ko'chatlardan olib, o'zlaringizda, dala hovlilaringizda, uchastkalaringizda, uylaringizda bemalol o'stirishlaringiz mumkin. Yaxshi parvarish qilsalaringiz 7-8 yilda sizlarga juda katta daromad keltiradi. 1-2 yil davomida o'sayotgan shu terak, o'zimizni tol, shu mahalliy daraxtlarga o'xshab qitilab turish kerak. Shtobi bo'yiga ketish uchun, eniga emas, bo'yiga ketish uchun 2-3 yildan keyin o'zi pastki tomonidan kurtak chiqarishni o'zi bas qilib turib, bo'yiga ketib enlashaveradi. Bunga ortiqcha mehnat shart emas. Shu asosan nam joylarda yaxshi ko'radi, namgarchilik joylarda yaxshi o'sib, nima qiladi? O'sib material holatiga keladigan daraxt. Aziz obunachilarim, qimmatli vaqtlaringiz uchun rahmat. Barchalaringizga tashakkur. Pavloniya daraxtiga qiziqayotganlar bo'lsa, Baxtin akaning telefoniga telefon qilib, o'zlariga kontakt nomerlariga chiqib, bemalol gaplashishlaringiz mumkin. Bundan tashqari, Baxtin aka Kaliforniya chuvalchanglarini ham yetishtiradi. U Kaliforniya chuvalchanglaridan o'sha mahalliy o'g'itlar va nimalarni qayta ishlashda, ya'ni asosan bitta yashikka o'zimizning mahalliy yer bilan, yerni tuprog'i bilan yarim yashik o'sha o'g'it, ya'ni mol, qo'ylarni, shu o'g'itlarni olib turib, qo'shib turib, shu Kaliforniyani chuvalchangini qo'yib bo'lsa, yerni unumdorligini oshiradi. Bu haqda ham alohida videolar qilamiz. Bu videomiz asosan Pavloniya daraxtiga bag'ishlangan edi. Barchangizga rahmat. Qimmatli vaqtingiz uchun bizlardan uzoqlashmangiz. Katta rahmat. Rahmat. Sog' bo'lingiz.